yangi ish boshlaganimda qanaqa ishlashni bilmasdim-da. Unda bunaqa ustoz shogird kurslari juda ham kam edi. Kimgadir shogird tushishni xohlamaganman, lekin qattiq anaqa seminar bo'lsa borardim. Nimadir yengillik olaman o'zimga deb hamma seminarlarga borardim, hech qaysidan qolmasdim. Lekin kutuvlarimni 5% ham bo'lmasdi. Lekin baribir boraverardim. Bir ikkita narsa bo'lsa ham o'rganib kelaman deb juda ham o'zim ustimda ishlashni xohlardim. Men hozir shu kursim yillar davomida meni yig'ilgan bilimlarimni eng natijaga olib chiqadiganlarimni jamlanmasi. Chunki yangi ish boshlayotgan mutaxassislar menga o'xshab qiynalmasin, tez natijaga chiqib ketsin, yo'lini tez topib ketsin deb men harakat qilib shu kursimni eng zo'r strategiyada tuzib chiqqanman. Hozir bitta voqea esimga tushib ketdi. Yangi ish boshlaganimda bitta o'quvchi kelgan, 2 yoshli, isterikalar qilgan edi. Nima qilishni bilmaganman, lekin amallab o'sha darsida olib o'tirganman. Ketgandan keyin rosa yig'lagan edim. Birinchidan endi kasbga kirib kelayotganimda bilimsizligimdan, nima qilishni bilmaganimdan yig'lagan bo'lsam, ikkinchidan o'sha bolaga yordam bera olmaganim meni juda ham qiynagan. Har doim qizlarni o'qitganimda shu mas'uliyat turadi. Ertaga bular ham shu holatga tushmasin deb men tayyor metodika qo'liga berishga va keyinchalik ishlab ketganda ham podдержка qilishga harakat qilaman.